Assalomu alaykum. Avtoshahar va Zuhur News kanal obunachilari 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni. Hamma ustozlarimizni tabriklaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat shunchalik ta'lim berganlaring uchun. Boshlaymiz. Namangan mashina bozori turibmiz. Bir 07 bo'ldi, ancha bo'ldi. Bir 2 oy bo'ldi senga. 07lar va narxlar ko'rsatib ketaylik. Mana namanganlik mana akalarimizdan mana boshlaymiz. Sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepadagi raqamlarga menga murojaat qilsanglar, mana ko'pchilik sotdi. Uyingizda bemalol o'tirib, fotorasa texnikani YouTube'ga yuvoshni reklama qilib beramiz. Aloqaga chiqib, tepadagi raqamlarga boshlaymiz aka. 2008-yil, mana 163 000 probek bo'pti. Kraska qanaqa dedingiz? O'rta kirlovda, klemta bor. Orqa kirilovda bor ekan o'rtoqlar, diskalarda. Voy, o'o. Mazak, va? Nima deysiz? Original diska aylanmaydi. Haligi yursi ham de turiladi. Voy, balani. Qancha qoldi? Sir bo'lmasa endi haligi. 1000 dollar yaqin. Tutu, va? Baloni bilanmi? Baloni bilan. Baloni bilan 1000 dollarga yaqin deyaptilar. 16lik balonlar. Zo'r yarashdi to'g'risi. Bir yursa ko'rsatardim, endi bozor turibdi-da. Yashang. Xo'p, mana shu yerda kapot ostini ko'rib ketaylik. Kapot ostida 6 motor, a? Injektor. Injektor. O'sha injektor 6 motor bo'ldi. Ko'ringlarchi. Xudo xolasa, mana. To'ldirmaying-a. Biroq mashinasi. Motor zo'rmi? Motor zo'r. Muammo yo'q, xudo xolasa. Bo'ldi. Oba, o, o'zini bakovi. Shuni qilamiz. Yengil tonirovkasi bormi buni? Tonirovkasi bor ekan. Xo'p, salonlarni ko'ringlar. Pulti bor aka. Pulti ham bor-a? Pulti bor. Sidenaga chexollar qilingan bor. Linonium, polik, magnitofon, kolonka, xullas hamma yo'g'idan bor. Zo'r. Hamma narsasi yaxshi. Tayyor ekan mana. Eshiklari ham cho'tki. Aka, shu gaz balonimizni. Nechta bu, aka? 85 tali. Temir gaz balloni. Tayyorlarni ko'ringlar, zapaskasi bor. Xullas, tayyorlagan puliga nima dedik? 5,5 ming kami bor. Qaysi tarafda dedingiz? Orqa krilodi? Mana shu yerda kraskasi. Mana shu yerda kraskasi bor deb aytishyapti. Mana telefon qilsanglar, 5,5 ming kami bor. Bu variant barteri bormiki? Naqdga faqat. Qani, bering telefon raqam. 91 lik. 177. 16 66. Telefon qilinglar, mana semyorkani chotki diskalari bilan 5,5 kam bor telefon qilib qo'yasiz aka. Xudo xolasa javob mashinaga muammo bo'lmaydi. Bu odam baraka topa oladi. Baraka topa. Lagimit muammo yo'q. Yo'q, bo'ldi. Mazoringiz bo'lsin aka. Rahmat. 2010-yil VAZ 2107. Kraska qanaqa? Nima deysiz? Tomdan past aytib aytdi bu. Tomdan past aytib aytdi bor deb ma'lumot berishyapti. Puliga qancha ekan? 4300. 4300 kami bor, a? Kami bor. Bu ham o'sha 6 injektor bo'ladi, a? 6 injektor motordan. Qiziq. Mana qo'shtirguncha orqa oldini bitta ko'rsatib beraman. Qiziq qallar bo'lsa. Haligi pulini oldindan so'rayapman. Bunga e'tibor qilasizlar. Olgan maqtasang qimmat etadi degan gaplar bo'lmasin degan maqsadda ana belkalari 6 injektor motor. Nima deysizlar mashinaga? O. 50. Sumka bo'pti va? Sumkasi bo'lgan ekan, men mashina sumkasini aytdim, sumka bo'pti. Так. Fizikardan bakovoylar, sidinalar, bar, xullas hamma yo'g'i bor. Salom chida. 07 bozor juda torligi uchun ayb ko'p yurmaysizlar. Aytgan joylaringni, aytgan joyidan
aytgan yerini, aytgan yerini ko'rsatadigan aytgan bo'lsam, o'sha gap. Murod, uzr. Qani 300 o'qib ko'raylik. Pullari bor ekan-a? Ha, pullari. Xo'p. Xo'p, nechta? 65 ta. Kelinchi? 65 talik. Ha, zapaskasi, bor diskasi ham bor ekan. Mana taglari. Pulu neç puldu var odik? 4300. 4300 kan var telefon qilamiz. Qani telefon raqam bering. 90lik. 90lik. 214. 214. 8141. 8141. Ismingiz? Umurxon. Kim? Umurxon. Amirxon ha? Ha. Amirxon deb yozib qo'ysak, dokument muammo bo'lmaydi. Yo'q, to'g'ri. Variant bor deb beramizmi? Ha, yo'q, unaqa bo'lish kerak. Bo'ldi. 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 Ayting bozorlaring bersin ha. Rahmat a. Mana bu yaslardan. Aka yiliga necha buni? 2008-yil. Kraskachi? Necha? 30%. Puliga qancha ekan? 4,5 ming terishtirib beriladi. Bu ham 6 injektordan ekan, mana qiziq edi. 30% kraskasi. Qaylarda ekan asosan kraskasi? Paslarda bor. Bularda ana balonlarimiz hozir probka bo'yasi bilan damas oldini ko'rsatib qo'yganmiz. Aga shuni ko'rsatib beray, salon maylimi? Mana rezidor qilamiz. O'ynaylar, ana ekan ha, knopkadan qilinib, elektroniga qilib qo'yilibdi. Sidenaga chexollar taqilgan, taglar linoleum pulk hamma yo'q bo'libdi aka, ha? Tepa obshivkalar o'zinikidan bar. Pioner magnitola. Yaxshi. 2000 necha dedingiz? 8. Probega nima emas, ha? Yo, probega hisoblanmaydi. Hisoblanmaydi. Telefonlari bor. Nechta bu? 80 ta. 80 ta temir, ha? Zapaskasi yo'qmi, qilib beramizmi? Qabirlar bo'ldi. Nech pul dedingiz? 4,5. 4,5 ming kam bor. Kamchiligi yo'q, xudo xolasa boshqa bo'ldi. Bo'ldi. Motorlar muammo bo'lmaydi-a? Motorlar muammo bo'lmaydi. Aka, kelish qozaycha variant qilib berasizmi? Yetmay qolsa qilib beramiz-a? Naqdga. Bartercha. Nimaga? Yo'q, devor, ha, nimaga, mana razlisi. Bo'ldi. Bo'ldi. Bering telefon raqam. 99'lik 364 71 17. İsminiz nima aka? Baburjon aka. Telefon qilaversa o'rtoqlar, dokument muammo bo'lmaydi. Hamma yoq joyida. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Mana qop qorasidan qiziqqanlar bo'lsa, hozir so'raymiz, yili, motor holat. Hop. Qop qora mana katta bolalarni o'layotsizdan deb-a. Bitta diskani qo'yib olib, unga lar. Endi balonlar yangi. Yili kimdan bu? Sumka bo'lgan, bo'lmagan-a? Sumkasi, sumkasi yo'q, yo'q. Yili nechchi buni? 2012. 2012 gapmi? Ona yili yangilardan ham bor ekan, 2012. Kraska? Toza. Oba. Toza. Top toza ana. Top toza. Puliga qancha ekan? 7 mi kamı var? 7 kamı var. Gelişler de. Ana. Tazastan hem çıkarın. 07'nin diğerler bulsa. Pult var eken ha? Pultları var. 2012. 67 bin yürgen. Halalı şu. Ya şunkası. Bu Tanerovka bugün. Numarası var ha? Ruhsat olmaz. Aldı gel. Ruxsatnomasi yo'q. Hop, taglar mana poligdan qilinibdi. Toza kraska. Mana sinjenerlar xullas maza. Nolitdan qiziqib qoldim to'g'risi. Nolitlar ham bu mashinalar bor. 67490 ko'rsatilyapti. Endi so'rab olasizlar boshqatdan. Qancha bo'lasiz? 7000 ekan.
Tap tazası, kolonkaları ona. Morakan. Gaz balon var mı? Yok, benzin. Benzin. Şimdi açın içi. Yani hakikaten bundan bir ağa geldi. Metalla uçurdu bozu, benzin de yürür artık ya. Şey. Bu oldu hani. Ana tabi. Yetken var eken, aga şimdi yetmeye kalışı var da mı ne? Adamlardan sonra. 5 pulu olsa geliştir bir anız mı? Yok, nakit yok. Nakit ya. Var tekçi. Var tek, nakit ya. Verin telefonu rakamı hani. 99 lik. 99 lik. 32. 222. 75. 75? 35. 35. İsminiz ne? Bahadır Bey'dim, orası dostlar. Bozarız versene. Ana. Kat parası kadar geldi bu işe. Üzerinde aldıdan kurstalma yapan probka. Hem yok damaz, ul bu. Nabetteki nul yetti. Sizler damak ya? Ana kimden verdin sen kele? Bu yegâsı yok nul yetti ne? Şunka boptu bari. Şunkası var. İki motorlu ki hazır mı yaptı? 213 diyor hazır koyup doğru. Ben seni inecekti bunu. Sizi kim asma ki? Yok yok, bizden mi? Sizden mi? Sizden mi? Yeli ne için onu? 2008. 2008. Yakışır. Bu klas yakana kaki. Taza. İyi valla diyoruz. Kulüge? Turi yarım bin kâmi var ha? Turi yarım bin kâmi var. Taza diye yapla bir tekşir var aslında. Lekin. Ama soruyla. Şu kadar boptu. Şu yarı vaz bin yine olup. Kurup düştü. Salonlar yakışır. Pioneer magnetola. Orkası kolonkalar. Zapaska bol. Hop, neç tali ekib? 65 tali. 65 tali. Ana tagilari. Nima skema ekan endi buni xudo xolisi motorlarda ishi bormi? Bunga odam kamida 1000 213 motormi shunaqa ekan va bo'ldi aka. Qani telefon raqam beringchi? 95 lik. 097. 93 00. Ismingiz? Jahongir. Jahongir begim orzu bo'lsa dokument muammo yo'q, hamma yo'q joyda. 4.5 ming. Kami bor, variant barter qilib beramiz. Yo'q, bo'ldi. Bo'lgan. O'z arzi bersin. Voy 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 jonanglar, jonanglar, ko'ringlar. Egasi yo'q ekan to'g'risi. Egasi yo'q bo'lsa olib ketaveray. Qiziqishi bo'lsa qo'yaveray. Egasi Saidamid aka? Egasi kelmadimi? Manimi siz o'rindanmi? Yilini ham bilmaysizmi aka? Zo'r chiqib qo'yibdi aka. Bu o'sha sal orqalari tushirilgan, hali styling qilinibdi-da. 17 lik balon diskalar, voy malades, havas qildim. Asib. Sizlarga savol, stalnoy rang faqat shu 07 ga yarashadi, bilasizlarmi? Boshqa mashinalarga qaraganda. Prostoyroq ko'rinadi-ku, 07 ga vobshe bogatiy qilib ko'ringlar, stalnoyda. O'sha kul rangdan biz tanlaysak. Ko'ringlar. Maza. Egasi kelmabdi o'zi bozordan, egasi bo'ldi. Qani telefon raqamlari bo'lganda edi? Sizlardan emasmi akalarmi? Yo'q. Telefon raqamlar. Mashinalar diskasi ochib qo'yadi. Xo'p, mayli. O'sha bizda yo'q o'sha. Ha, yo'q. Yili necha aka bular? 2011-yil. Hop, 6 injektor motordan, ha? Ha? Motor 6 injektordan. Nima deysiz aka, mashinaga bitta ma'lumot bering, kraska qanaqa? O'zingiz olganmisiz yo? Buyurgan mashinami? Necha yil mindingiz aka?
2 yıl bundan. Xudo xolasa muammo yo'qmi? Mening holatim yo'q. Kraskasini aniq bilmaysiz. Bo'ldi. Probek qanaqa ekan? 180 ming yashang. Hop, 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 hop. Sumka bo'pti-da. Sumkalar bo'lgan. Mana baki oyoqlari. Hoba. Bar. Pioner. Markada kolonkalari bor. Nima deysizlar? Kolonkalari. Gaz balon qanaqa ekan? Temir nechta? 65 ta. Ochib bering aka. Neşteli dediniz? 75 tane. Buluga qancha ekan? 4000. 800 kelishtirib berdilar. Bo'ldi. Qani telefon raqam berib yuboring. 99 lik 644 24 25. İsminiz nima aka? Abdulmajid. Abdulmajid aka deb arzut qilsa, variant barter qilib beramizmi aka? Bo'ldi. Bozorni bersin aka. Ha. Urnalar ana shuna araga standoy 07 degan kelmoqda. Shu endi bir yo'lishi 16 ruplarga ham 07 abzor qildik mana. O'sha 07 abzor qilib keldim. Like da emaslar, xudo xolosa keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar.